Assalomu alaykum. Efirda Tuv maslahat tijorat dasturi. Uy uchun to'g'ri mebel tanlash ham katta ahamiyatga egadir. Siz tanlayotgan mebellar nafaqat chiroyli va qulay, shu bilan birga zamonaviy, sifatli hamda xonalardagi boshqa jihozlarga ham mos tushishi kerak. Demak, Tuv maslahat dasturining bu galgi sonida shu haqida gaplashamiz. Do'konda bir qarashda sizga yoqadigan mebellar ko'plab uchraydi, ammo foydalanish uchun qulayligiga ham ahamiyat bering. Xo'sh, buni qanday tekshirib olish mumkin? Mebel tanlashda asosan uni qanday xomashyodan ishlab chiqarilganligiga e'tibor berish lozim, chunki sifatli xomashyodan tayyorlangan mebel albatta ishlab chiqarish jarayonida ham bir qancha qulayliklarni keltirib chiqaradi va ishlab chiqarilayotgan mebelni sifatli chiqishi, uni barcha shu mayda detallarni ham mukammal tarzda ishlab chiqarilishiga xizmat ko'rsatadi. Shuningdek, mebel tanlashda uning nechog'lik tabiiy materialdan yasalganiga ham ishonch hosil qiling. Ko'rinishi chiroyli, lekin o'zi noqulay bo'lgan mebellar yillar davomida tabingizni xira qilishi mumkin. Xonaga mebel tanlashdan avval mebel qo'yiladigan joyning o'lchamini bilib oling. Uyingizning har bir burchagidan unumli foydalanishni xohlasangiz, klassik uslubdagi mebeldan ko'ra ko'rinishi ixcham va foydalanishga qulay bo'lgan mebelni tanlang. Iloji boricha sifatiga chiroyiga, chidamliligiga va narxi qulayligiga e'tibor beriladi. Albatta, sifatiga, klassik uslubdagi mebellar ham yoqadi. Bolalar uchun alohida, kattalar uchun, o'zimiz uchun mebel xarid qilishdan oldin avvalo uy rangiga to'g'ri kelishiga harakat qilamiz. Ya'ni uy rangi bilan mebel rangi uyg'unlashgan bo'lishi kerak. Umuman ranglar ajralib qolishi kerak emas, keyin juda ham bir hashamdor, ya'ni ranglar yaltir-yultir bo'lishi unchalik qiziqmayman. Ko'rinishi ixcham va foydalanishga qulay mebellar bu modern uslubidagi mebellar hisoblanadi. Bu modern uslubidagi mebellar xonani o'ziga qarab turib tayyorlanadi va mana shu tayyorlanadigan jarayonda ko'pgina mayda detallar bularga qo'shilmaydi. Shu bilan birga ko'pgina qulaylik yaratuvchi qo'shimcha jihoz qurilmalar, mexanizmlar o'rnatiladi va natijada tayyorlangan mebel juda ham ixcham yasaladi va foydalanishga juda ham qulay bo'ladi. Mebel tanlashda hozirda urf bo'lgan maxsus kataloglardan foydalansangiz ham bo'ladi. Lekin shuni yodda tutingki, katalogda chiroyli va zamonaviy bo'lib ko'ringan mebel sizning uyingizga mos kelmasligi mumkin. Bundan tashqari, urf bo'lgan mebellar har yili o'zgarib turadi. Buni aslo unutmang. Uyni chiroyli va ko'rkam jihozlashda katta ahamiyatga ega bo'lgan bir necha sirlari bor. Ko'pincha biz uni esdan chiqarib qo'yamiz, ammo barchasi oddiy. Hammasini did bilan bajarsak kifoya. Chunki uyni bezatishda did alohida o'rin tutadi. Masalan, uyingiz hashamatli bo'lishini istasangiz, yumshoq mebel xarid qilishda aslo adashmang. Qulay va har tomonlama funksional bo'lgan yumshoq mebel xona ko'rinishidagi ba'zi kamchiliklarni bartaraf etishi mumkin. Lekin eng chiroyli interyerga ega bo'lgan mehmonxonada qulay mebel bo'lmasa, barchasi bekor. Zamonaviy mebel turlari bugungi kunda zamonaviy yangi texnikalar bilan birga hamohang tarzda ishlab chiqarilayotgan mebellarni ko'rishimiz mumkin. Bunda mebellarga yangicha texnika, ya'ni smartfonlarga o'rnatilayotgan Android tizimlar yoki Wi-Fi tizimida ishlaydigan mebellarni misol qilib olishimiz mumkin. Bunda mebellarni ishlatish bir qancha qulay bo'ladi va hozirgi kundagi zamonaviy texnikalarga hamohang uslubda ishlab chiqariladi. Mebellar borasida tanlov keng, talab va takliflar esa kun sayin o'sib bormoqda. Ammo har qanday zamonda ham sifat o'z darajasini yo'qotmaydi. Tuv maslahat dasturi orqali biz sizga sifatli mahsulotlar haqida ma'lumot berib boryapmiz. Agarda sizda ham sifati kafolatlangan mahsulotlar bo'lsa, bizga murojaat qiling. Biz uni xaridorlarga tavsiya etamiz. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'rishguncha.